Bismillahirrahmanirrahim. Sülfikhten bugün ikinci bab al-futya ve taklit, fatva ve taklit hakkıda. Yani kim fatva biradı, kim taklit kıladı. Men kana min gayri ahlil istihad ve ra vaka'at lehul mesela fahtaca ila ma'rifati hukmiha fel fardu aleyhi en yes'ala anha men ya'lam ev men yestati'a en ya'lam ev men yestati'a en ya'lam. Kavli Allah Teala fes'alu ahle zikri in kuntum la ta'lamun. Kimge ki agar ijtihod ahlidan bo'lmasa va unga bir masala voqi bo'lsa, shuni hukmini bilishga muhtoj bo'lsa, shu haqida biladigan kishilardan so'rashligi yoki bilishga qodir bo'lgan kishilardan so'rashligi farz bo'ladi. Ikki xil odam bor-da. Biladigan odam tushunarligini u olimlardan so'rash degani. Ikkinchi odam endi olimlari yo'q bo'lsa-chi yoki olimlardan so'ralmasa-chi, bilishga qodir bo'lganlardan so'raydi. Masalan, siz talib bo'lmasiz. Bir masalada fatvo bera olmaysiz, lekin bahsga qodirsiz. Izlanib shuni bahs qilib topasiz-da, javob bera olasiz. Ana shunda sizga o'xshagan odamdan so'raydi masalan. Endi bunda chunki olimga hamma ham murojaat qila olmaydi-da. Biladigandan yoki bilishga qodir bo'lgandan so'raydi. Chunki Alloh taolo oyatda fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Agar bilmasanglar, zikr ahlidan so'ranglar degan. Agar unga olimmi yoki o'sha talib ilmmi bilishga qodir bo'lgan bir narsani bildirsa hukmni qalbi shuni sahihligiga aytadigan gapiga xotirjam bo'lsa, ana shunga endi amal qilish lozim bo'ladi. Shu so'ziga ergashib shunga taqlid qilib. Chunki bu bilgani shuda endi hozir qo'ldan kelgani. O'shani so'ziga ergashib taqlid qilib amal qilishligi lozim bo'ladi. Qalbi shunga xotirjam bo'lgandan keyin ya'ni. Bu muqaddima demak ikki ishni o'z ichiga olyapti mana. Tatadan men amroyin deyapti. Ularni har biriga biz alohida fasl bog'laymiz. Birinchisi mujtahid hukmni so'rovchiga yetkazishligi. Buni yetkazishni ifto deb nomlanadi. Fatvo berish degani ya'ni. Mujtahid hukmni so'rovchiga yetkazishligini fatvo berish deyiladi. Ikkinchisi esa so'ragan odam endi o'sha hukmga amal qilish kerak. Endi odamlar qiziqdi, so'raydi, lekin amal qilmaydi. Yo'q, o'ziga yoqqanini izlaydi taligi. Havoy nafsiga muvofiqini izlaydi. Aslida hech qanday ma'nolik yo'q, bir necha mushtahiddan yoki bir necha talib ilmdan so'rashlikdi. Masalan, mendan so'raysiz, undan so'raysiz, undan so'raysiz, undan so'raysiz, hammadan so'rab chiqaverasiz. Lekin muammo agar shuni inson o'ziga yoqadiganini izlab qilsa, tatabbu'ur ruhos deyiladi. Ana shu ma'lumot qilinadi. Ruxsatni ketidan qo'ysa. Lekin qalbi xotirjam bo'lmagani uchun so'rasa, u boshqa gap ya'ni. Demak, hukmga amal qilish kerak bo'ladi so'ragandan keyin. Bu olimni so'ziligi uchun emas, deyapti. Limujarradi qawli al-alim shu olimni so'zligi uchun va unga fatvosiga taslim bo'lish kerak bo'ladi. Endi chunki u Qur'on yetkazyapti sizga u yoki hadis yetkazyapti. Va mana buni endi taqlid deyiladi. Haligi odam sizga o'shanda taqlid qiladi. Shu mavzuni endi mana tushuntiradi. Birinchi qism fatvo haqida. O'zi fatvo nima degani? Ifta degani fatvodan olingan. Allohning hukmini dalildan kelib chiqib so'ragan odamga bir bo'lgan voqeaga javob berish, xabar qilish. Ana shuni fatvo deydilar. Bu yerda bir necha narsalarni shart qilib qo'yapti qarang mana. Fatvo berish Allohning hukmini xabar qilish bo'ladi. Birinchidan, demak, dalilsiz bo'lmaydi shuning uchun bu. Fatvo berish. Shunda bo'ladi, unda bo'ladi, varolmaydi. Nima bilan bo'ladi? Dalil bilan bo'ladi. So'ragan kishiga va shu fi amrin nazil degan bo'lib turgan ishga bo'ladi. Haligi farazi masalalarga fatvo berishga siz majbur emassiz. Farazi masalalar bo'ladi-yu, hali bo'lmagan, unday bo'lsa nima bo'ladi, unday bo'lsa nima bo'ladi degan gaplar. Ularga hech qanaqa fatvo berilishlik lozim emas. Fi amrin nazil degani tushib turgan masala, bo'lib turgan ish, so'ragan kishiga ana shu dalildan kelib chiqib, Alloh hukmini xabar qilish ana shu fatvo deyiladi. Fatvoni hukmi endi. Man alima al-hukma fastuftiya fi. Kim agar bir hukmni bilsa-da, shunda undan so'ralsa fatvo, shuni bayon qilish vojib bo'ladi unga. Hukmni bilgandan keyin agar fatvo so'ralsa, uni bayon qilish unga vojib bo'ladi. Chunki Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan: "Iz aqadallohu misaqallazina utul kitob la tubayyinunnahu lin-nasi va la taktumuna." Alloh taolo kitob ahlidan ahd misoq olgan. Ahli kitobdan deganining ichiga bizam ahli kitobmi? Umumiy ma'noda biz ham ahli kitobmiz deyiladi. Ahli kitobimiz umumiy ma'noda ya'ni bizda ham kitobimiz bor. Alloh taolaning kitob berilgan insonlardan ahdi misoq olgan odamlarga shuni bayon qilasizlar kitobni, berkitmaysizlar deb. Demak, shu oyatga binoan fatvo so'ralganda javob qilish farz bo'ladi. Agar bilsa ya'ni.
Eğer hükümünü bilse yani. Ve kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler. Men su'ile an ilmin feketemehu. Elcemehullah yevmel kıyameti bilcemmin min nar. Kimden bir ilim hakkında sorulgende bir kitse. Kıyamet günde Allah Teala onu cehennem alavudan bugün yügen bilen yügenleydi. Elbette şunu bilip durup, kadir bulup durup cevap verişke. Bir kitse. Ve la yecibu aleyhil ifta illa bi şurut. Lekin fatva verişke şartları var onu vacib buluyduken. Birinciden uzun hükümünü biliş gerek. Bilmeyen neyseyse siz bir ilişkisiyle cevap gelmezsiniz. Bilmedim dedi adam kurtulardı tamam. Yok ki şunu asanlıkça ilimini hasıl kılışke imkanınız buluş gerek. Yani mesela ettik o talib ilim bahs kılaladı. Bir neyseyde bahs kılıp izlenip hükümünü bilaladı. Ana şunda indi unga ham vacib buladı. Hükümünü bilgenlik uğrunda turatdı bu çünkü. İkincisi mesele uzun vakı bugün buluş gerek diye yaptı. Antakun el mesele tu kadva kaad. Her gün hala ki kıyamet keçe bu dediğin meselelerde hem mesela fatvasını verip çıkışı sizge lazım mez. Bugün gel buluş gerek bu. Eğer hala uzun vakı bugün mesele bu mesele, onge cevap veriş lazım mez diye. İlla eğer meselede açık dayıl bulsa doğru, dayıl da ayet koyuruz. Mesela kıyamet alametlerini dayıl bilen ayet koyuldu bu işten aldın ozu. Şimdi siz onu hem ayet koyuruz çünkü açık dayıl var bir yada iştihat ki bunun yok. Üçüncüsü, Alla yakhafa min tarattubi şerrin alel futiye a'zam min adamil ifta. Fatva birmegenden de katta bir zarar fatvadan kilip çıkışlı giden şu havfu maslik gerek. Yani fatvadan katta bir zarar kilip çıkış havfu bu maslik gerek de yaptı. Fatvadan. Ne dedi yani bu katta zarar kilip çıkışlı giden. Yani bu adamlar ortası tıfıtla kuzutuş. Şu fatvanın akıbatı da. Yani şimdi adamlar ki yani hususen bu farz bu megen meselelerde. Mesela sünnet meselelerde. Oca sünnet meselelerde fatva birgenden ortadan ki katta bir ihtilafla tartışırlar, nezalar kip çıkışlı giden korksa buna kadar fatvanda ham verilmeydi. Bunun asası sahabelerde sözden var. Abu Hurayra radiyallahu anh hoşun dedi gelirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den iki kap hadis agen ben diyen. Bir kapını terkattım, bir kapı mende diyen. Yani bunu aitmegen. Ne megen? Çünkü adamla çünmeydi diyen. Bunun asası sünnette ham var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri Ayşe anamızga etkiler, şu kavmin yakında İslam'a kirgen, küfürden yakında çıkan adam bulmagen de Kabe'ni buzup başkattan kurardın. Burahma İslam payda yuvarge kuradı gelirler. Ben bunda adı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demek sünnet işte terkikli yaptılar, onun arttan mafsadet gibi çıkışıdan korkup. Mafsadet ne mi o? Adamlar yakında cahiliyetten çıkan, indi İslam'a kirgen, eğer adı Resulullah Kabe'ni büzseler, adamlar toprağın kurardı, demek Kabe'ni buzardı. Çünkü cahilleri hem hürmet kılardı da Kabe'ni. Şunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazmen şu sünnet bugün iş Kabe'ni yengitten kuruşluydu terkik gelirler. Adamlar ortasında zarar, fatvadan, akıbatıdan, şuna hangi fitne çıkışlıgiden korkup yani. Bu şunun için ben şuna hangi meselelerde bulup da farzlarda hem terk koru vurmayın, ıhtılap çıkardım. Turuncisi, Allah yaglibe ala zannihi ennel mustafti yuridu ittihazel futya hücceten lehu ala batil. Fatva suretken adam, fatvanı batılge hüccet kılıçtı isteyipti digen güman kimeslik gerek hayalge. Yani agar muftini hayoliga kelsa-ki, sizdan fatva so'rayotgan odam fatvadan maqsadi bir narsaga o'ziga hujjat chiqaryapti. Harom narsaga. Sizdan fatva olib. Ana shuni siz fatva bermasligingiz kerak bo'ladi. Masalan, kelib bu odam sizga aytayapti, Ibn Abbos olayga kelganda shunaqa. Odam o'ldirsa kechirilami deyapti. Siz bilyapsizki, maqsadi odam o'ldirmoqchi. Odam o'ldirsa kechirilami degandan maqsadi kechirilarkan deb nima? O'ldirmoqchi. Shunda, ha, odam o'ldirsa kechiriladi, shirkdan boshqa hamma gunoh kechiriladi deb olmaysiz unga. Halaga ayet o'qib beras. Men qotala mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam. Kim bir mu'minni qasddan o'ldirsa, uning jazosi jahannam deysiz. Va xuddi shunday bir odam kelib so'rayaptimi, zino qilsa kofir bo'lami deyapti. Ha, yo'q, kofir bo'lmaydi desangiz, ha, bo'ldi deb odam kechirilar ekan ketaveradi. O'g'li qilsa kechirilami? Ha, kechirilar. Ha, bunaqa narsalarda odamlarga, ya'ni fatvo so'rayapti deb aytilsa, bu odamlar o'ziga hujjat chiqarib oladi. Yoki hozirgi kunda men odamlar so'raydi. Sigaret nos tahoratni buzami deydi. Agar endi unga hukmni aytsangiz, yo'q, tahoratni buzmaydi desangiz, u keyin ha chokish joiz ekan degan gap chiqaradi o'ziga. Shuning uchun aslida endi tahoratni siz hukmini aytishdan oldin unga sigaret nos hukmini aytish kerak bo'ladi. Ha. Tahoratni hukmini aytishdan oldin unga nima aytish kerak bo'ladi? Shu sigaret nos hukmini aytish kerak bo'ladi unga. Bu mana shu fatvoda shu narsalarni e'tiborga olish kerak deyapti. Ya'ni kishini agar muftini gumoniga kelsa-ki, bu odam fatvodan hujjat chiqarmoqchi botilga. Anaqa paytda unga fatvo bermaydi deyapti, ya'ni. Haza va inna mulahazatil amrayn al-akhrayn amrun zaidun ala ijtihad.
Haza deganda ya'ni xuz haza deyiladi buni irobida, ya'ni bir shundek degandek, shuningdek degandek ma'no beradi-da. Oxirgi ikki ishni e'tiborga olish ijtihoddan tashqi bir ziyoda narsa u. Ya'ni haligi fatvoni ortidan yomonlik kelib chiqmasligi, fatvoni birov botilga hujjat qilmasligi dedik-ku. Bu ijtihoddan keyingi masalada bu ijtihodga o'zi yaroqli bo'lgan odam keyin bu ishlarni qarashligi kerak bo'ladi. Lakin mulohazatuhuma la budda minha li wuqu'il ifta'i mawqi'ahu. Lekin fatvo o'z o'rniga tushish uchun albatta shu lozim bo'ladi, deyapti. Shu ikkita ishni mulohaza qilish. Shuning uchun masalan ko'p sahobalar Anas roziyallohu anhu ni shu noto'g'ri qildi degan Anas roziyallohu anhu dan Hajjoj ibn Yusuf as-Saqofiy zolim kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng qattiq qo'llagan jazo qanaqa deb so'ragan. Zolim Hajjoj. Anas roziyallohu anhu aytib berganlar haligi Uroniyinlar hadisini, Imom Buxoriydagi, Muslimdagi hadis, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Uroniyin qabilasidagi murtadlarni qo'layog'ini teskaridan kesib, ularni ko'ziga mix qoqib, ularni sahroga tashlab qo'ydilar, suvsizlikdan o'lishdi-yu. Eng qattiq qo'llangan jazo shuda Rasululloh zamonida. Anas shunda Hajjojga shuni aytib beradi. Hajjoj keyin shundan chiqarib oladi, ana shunaqangi jazolarni berish joiz ekan. Odamlarni olib kelib qochga osadi, yog'ochga osadi, qo'layog'ini chopadi, ko'ziga mix qoqadi. Bu Anasni fatvosini olib, Hajjoj mana shunaqa ishni qildi mana. Shuning uchun o'shanda sahobalar Anasni bekor aytdi shunga degan. Hajjojga shu fatvoni. To'g'ri, bor bu hadis, buni inkor qila olmaymiz, lekin bu odamga aytilmaslik kerak edi degan. Bu odam shu zulmiga uni hujjat qilib oldi. Shuning uchun hozirgi kunda mana bu saroy mullalari o'tirib olib, o'sha hokimni oldida o'tirib olib, ana unga uni ham to'g'ri, bu ham to'g'ri deb beradigan odamlar zulmda tengma-teng o'sha odam bilan sherik. Chunki ular ham o'shanaqangi zulmga ularga hujjat chiqarib beryapti. Zulmga ularni yoqlab beryapti, oqlab beryapti ya'ni. Anas qilgan ishlari endi u kishi istihod. Hech kim bu bilan Anas ma'lumot qilmaydi, roziyallohu anhu. U kishi eng ko'p sahobalar rivoyat qilgan sahobalardan. Istihod hamma ham to'g'ri qilar, xato topadi. Haqiqatu amalil mufti. Muftining amalining haqiqati endi. Endi o'zi mufti nima ishlar qiladi endi? Amalul mufti yata'allafu min unsurayn. Muftining amali ikki unsurdan tashkil topadi. Unsur degani ikkita asosdan, ya'ni ikki narsadan tashkil topadi. Birinchisi shunchaki hukmni bilimiga yetish. Shunchaki hukmni o'ziga yetish. Shunchaki hukmni o'ziga yetish degani birinchidan o'zi dalilni bilib olish. Bizda hozir og'zaki aytib olaylik, ikki narsa bor. Hozir biz o'tdik aslida. Birinchi dalilni bilish, ikkinchisi tahqiqul ma'no degan narsani o'tgandik. Ya'ni dalil tushadimi yo'qmi shu odamga, shuni bilish. Ikkalasida ham alohida ijtihod lozim bo'ladi. Dalilni bilishda o'ziga anchagina bir ijtihod kerak avvalambor. Ikkinchidan, xo'p, shu dalilni bildik endi. Men odamga tushamim. Buni o'ziga yana alohida ijtihod kerak bo'ladi. Ana bu ikki narsani bilish kerak bo'ladi. Ikkita unsurdan tashkil topadi. Birinchisi ana shu o'zi hukmni bilishga o'ziga yetishlik, ya'ni. Ya'ni ay al mabda'ul am المستخلص من الادله دليلردن خلاصه qilingan umumiy qoidalarni bilish degan mabda degan va yasul ila zalika bi ma'rifati tawsiq an-nuqul bunda osha dalillarni ishonchliligini bilish bilan yetiladi bunga o'zi birinchidan haligi dalilni sihatini bilish keyin uni dalolatini tushunish qiyos yoki istidlol yoki boshqa narsalar bilan haligi oldingi boblarda o'tdik biz masalan dalillar turkumlarini o'tdik-ku muttafaq alayh dalillar bor muxtalifiy dalillar bor o'shalarni biri bilan dalilni bilish deyapti qisqasi birinchi bosqich shu bo'ladi ikkinchi bosqich shu dalilni keyin voqeaga tatbiq qilish. Buni tahqiqul manot degandik, oldin aytdik. Tahqiqul manot nima dedik? Manot degani shu dalil bog'lanayotgan odam, dalil tushirilayotgan odam haqiqiymi shu dalilga? Ana shuni bilish nima deyiladi? Tahqiqul manot deyiladi. Agar mufti shunchaki hukmni bilsa, shuni so'ragan holatiga tushirish kerak bo'ladi endi. Bu masalasini holatiga zurufi masala. Shunga tushirish kerak bo'ladi. Bu endi qanday bo'ladi desa, bu shunchaki dalil bilish bilan bo'lmaydi bu. Va yakun zalik bu shu bilan bo'ladiki, so'ralinayotgan holatni o'rganib chiqish bilan bo'ladi. Haligi voqelikni o'rganib chiqish bilan bo'ladi endi. Mas'ulan bo'lgan voqelikni o'rganib chiqish bilan. Xuddiki ko'rgandek buni o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Va yuhitu biha bil istifsal anha min as-sa'ili nafsuhu. Endi o'sha so'ragan odamni o'zidan tafsilot so'rab buni bila oladi u, deyapti. O'zi borib ko'rib kela olmaydi to'g'ri hamma narsani, lekin nima? So'ragan odamdan shu tafsilotni so'rab bilib oladi, deyapti. Yoki boshqadan ham so'raydi lozim bo'lsa. Masalan, bitta odamdan so'rab bilib bo'lmaydi masalan. Boshqadan ham so'raydi, o'sha masalani qisqasi o'rganadi, ya'ni. Wa yastawdihu min al-qara'in al-muhtaffa, o'sha masalaga qo'shib turgan qorinalarni o'rganadi. Qorinalar nima degani? Alomatlar, voqeliklardir.
فإذا حصلت لديه الصورة الكاملة للواقعة، أجر شو واقع يعني كامل صورة مجتهد تحصل بسا، عرف من تفاصيل الصورة وش صورة تفصلت لردن بلادكي نمان حكم تأثير بارد نمان تأثير يوم يعني وقام تشقاد نمان حكم تأثير قلاد نمان حكم تأثير قميد كين شريعة باب لردن تعمل قلاد تدبر قلاد يعني خيسي كي تشاد بو إشلر حاضر شريعة تيكي تفصلت لردن تدبر قلاد خيسي حكم إكان لغن بلش شون ve kaysi tafsilotligini bilishlik uchun. Ana shu voqeada illat nimaligini bilish uchun. Va shu shartlar topilishligi uchun. Fayatahaqqaqa shurutuhu fiha fayalama intibaqul hukmi alayha. Shunda hukm shunga tushish tushmasligini bilib oladi. Ya'ni hali dalil shu voqeaga tushish tushmasligini bilib oladi. Ana shunda shu dalil voqeaga hukm qo'ya oladi o'sha hukm bilan. وهذا إن لم يوجد في تلك السورة بو ينا قشان بو سورة جاهدة ماني لرم بو مسلك كده بولاده حكم أصل كرشتا من قلدين جاهدة ماني لرم بولاد يعني بو ماني لر مثلا جاهدة على جه إنسان لر مجبور ليه جاهدة إنسان لر جاهل ليه مثلا جاهدة إنسان لر تعبير خيان ليه ماني لر ده يعني خطأ خيان ليه بو مثلا ماني لر وهذا ما يسميه الأصوليون تحقيق المناط ديبت منا منا شنو أصولتلار تحقيق المناط ديلا تحقيق المناط ما ديك مناط شو دليل ده بغلين يتكن أورنين شنو حقيقي يكي يوليين بلش يعني يعني حكومنين إلاتنا ديبت منا سورة لنجين مسألة ده حقيقي لغين بلش حقيقي شو مسألة كي تشتادم يوم شنو بلش منو بيانين يقن تهدتك بلس وبذلك تكون الفتية هي تطبيق الشريعة على واقع الحياة دميك منا شنو نشقاتي كي فتوى نما ديسا shariatni hayot voqeligiga tatbiq qilish bu nima deyiladi? Fatvo deyiladi. Shariatni hayot voqeligiga tatbiq qilish. Hunakal unsur sani endi ikkinchi narsa bor bu yerda yana deyapti. Dalillar uni bayon qilmaydi, balki bu ochiq ijtihodiy amal bo'ladi. Hamma voqeada undan behojat bo'la olmaydi kishi. Bu qadamlar to'yiladigan o'rin bo'ladi. Shunda sobit qadam bo'lmagan odam va shunda shug'ullanib yurmagan odamga ana shu qadamlar to'yiladigan joyi shu bo'ladi. Hadal unsur deyapti. Hadal unsur degani qaysi u? Voqiyan o'rganib chiqish. Ko'pincha insonlarda masalan shariy ilmni biladi, lekin voqiyani o'rganib chiqmaganligi uchun o'sha yerda oyoq to'yiladi. Noto'g'ri fatvo beradi. Shariy ilmni biladi, yaxshi biladi, Qur'onni biladi, hadisni biladi, lekin voqiyani o'rganib chiqmagan tamomiy. Shuning uchun keyin xato qiladi deyapti, ya'ni. Bunda ilm kerak emas voqiyani o'rganib chiqish uchun. Nima kerak deyapti? Uni o'sha voqelikni bilish kerak. Odamlar endi mana shunda ikkiga bo'linmagan. Bir guruh odamlar bor, o'sha voqelikni ichida yashaydi o'zi. Lekin ilmi yo'q, hukm qiladi. Mana bu ham zalolatda. Ha nima desa men voqelikdaman, ko'rib turibman deydi. Bu ham aniq zalolatda. Nimaga? Chunki voqelikni o'zi bilan hukm chiqarilmaydi. Voqelikni bilgandan keyin ilm kerak unga. Yoki bir odam bor, ilmi borda, lekin mutlaqo voqelikni qaramasdan hukm qo'yadi. Ana bu odam ham zalolatda. Nimaga? Chunki faqat ilm emas, voqelik ham kerak. Ya'ni bular bir-birini gapini olmaydi. Unisi bunisini ilmsiz deb ayblaydi voqelikni bilgani bilan. Unisi bunisini ilmligini tamomlaydi, voqelikni bilmaysan deb ayblaydi. Aslida ikkalasi ham noto'g'ri. Ikkalasi ham aslida xato ustida. Ilm kerak va o'sha yerdagi voqelikni tushunish kerak bo'ladi. Muahilatul mufti. Muftini yaroqli qiluvchi narsalar, ya'ni nima narsa muftini muftilikka yaroqli qiladi? Nima narsalar insonni muftilikka, ya'ni fatvo berishga layoqatli qiladi? Min shurut al-mufti an yakuna mujtahidan. Mufti de sharti mufti mujtahid bo'lish kerak. Xosatan o'sha fatvo berayotgan masalasida da xususan. O'rganib chiqqan dalillarda yoki boshqani. Va lidha la budda an tatawaffara fihi sharoit al-ijtihod. Shuning uchun ham mufti da mujtahidlik shartlari unda topilish kerak bo'ladi. Uni izohini biz o'tgandik. Kim bu yerda yana bir masala bor. Hozir bu yerda muftilik deganda biz shuni nazarda tutyapmizki, mana bu ijtihod talab qiladigan muftilikdi. Lekin masalan bitta odam kim sizdan so'rayapti, namoz o'qish shartmi deyapti. Bunda mufti bo'lishingiz kerakmi fatvo berish uchun? Yo'q, namoz o'qish farz deysiz. Bunda hech qanaqa hali ijtihodga o'rin yo'q. Mana bunaqangi masalalarda buni fatvo berilmaydi, balki buni o'sha hukmni bor tayyor hukmni odamlarga yetkazish deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hadisda ishora qilganlar, rahimallohu murian sami'a maqolati fawa'aha thumma addaha kama sami'aha deganlar. Mana bunda ishora borki, eshitgandek qilib ado berishingiz ma'lum hukmni. Bu joiz mana. Balig'u anni walau aya degan bitta oyat bo'lsa ham yetkiz degan. Bunda ham dalil borki, ma'lum hukmni nima qilinadi? Yetkizilaveradi. U ma'lum. Qachon inson muftiy bo'lishi kerak, mujtahid bo'lishi kerak? Bu hali ijtihod talab qiladigan masalalarda, ya'ni. Hop. Masalan, sahobalar zamonida mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining zamonida. Buxoriyda hadisni o'qidik yuqorida.
İmam Buxoriyda hadis keldi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida bir inson o'g'lini bir kishiga ishchi qilib berganda, o'g'li o'sha ishlayotgan uydagi ayol bilan zino qilib qo'ydi. Bu odam o'g'li. Keyin u odam borib ahli ilmlardan so'radi, o'g'limni hukmi nima dedi. Shunda ahli ilmlar unga fatvo bergan, o'g'lining hukmi nima? Yuzlari uriladi, bo'ydoq va uni 1 yil surgun qilinadi degan. Mana shunda qarang mana. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turtmaydi, muftiy, to'g'rimi? Sahobalarda ahli ilmi fatvo beryaptimi? Nega? Chunki ma'lumda hukm. Rasulullohdan borib so'rasam shuni aytarmidi? Hukm ma'lum. Anaqangi masalalar bo'lsa, endi unda muftiy deb o'tirmaydi odam. Namoz o'qish hukmi nima? Siz muftidan so'rab bordi demaysiz uni. Zakot berish hukmi nima? Siz muftidan borib so'ra. Haj qilish hukmi nima? Siz muftidan. Yo'q, aniq aytilaveradi. Ijtihod talab qilgan masalada muftidan so'raladi, ya'ni. Va yudof ilayha salasatu shurut, ya'ni bunga 3 ta shart qo'shiladi deb boshqa. Ya'ni muftilikda yana 3 ta sharti bor. Birinchisi muftiy odam adolatli bo'lishi kerak. Posiq odam hech qachon muftiy bo'la olmaydi. Adolatli bo'lish kerak. Endi biz adolat deganda mustalahga qaytamiz endi. Uni nima o'rgatadi kim adolatlilikni? Mustalahda o'tdik-ku. Masalan, odob axloqli odam bo'ladi, u posiq bo'lmaydi, ma'siyat qilib yuradigan, ichib chokib yuradigan odam bo'lmaydi, adolat bo'ladi. Yolg'onchi bo'lmaydi masalan, chunki muftiy odam xabar qilyapti. Posiq xabar qabul qilinmaydi, to'g'rimi? Muftiy ham Alloh nomidan xabar qilyapti, shuning uchun posiq muftini ham xabar qabul qilinmaydi. Buni ijtihodi boshqa degan. Chunki o'zicha o'ziga o'zi ijtihod qilaveradi. O'zini o'zi rostgo'yligini bilsa, o'ziga o'zi joiz deyapti. Masalan, endi posiq odam o'zicha ijtihod qilib, o'zicha amalini qilaversin deyapti. Lekin odamlar uni gapini qabul qilish uchun adolatli odam bo'lish kerak. Posiq mufti bo'lsa, uni gapi qabul qilinmaydi. Hop, endi shundan chiqadi-da bizdagi hali muftiyman degan din idora muftiylari yoki boshqa odamlarda mutlaqo fatvosi qabul qilinmaydi. Chunki hali bu kufr demasak, pisq zalolat ichiga botib ketgan odamlar. Nimaga desangiz, chunki mana haromni halollab beryapti, zulmni odamlarga halollab beryapti. Birovlarni masalan qamashdi, o'ldirishdi yoki zulmga sukut qilib yurganligini o'zi ham Alloh taolo oyatda la'natladi-yu uni o'zi naslida. Shunga o'xshagan narsalar bularni posiqligini kamida ya'ni bildiradi, natijada uni keyin fatvo qabul qilinmaydi ya'ni. Yoki ba'zilarga borki, masalan shaxsiyatida fisqi bor. Hozir biz aytgan gapimiz umumiy fisq bo'lsa, xalqimiz bitta. Shaxsiyatida fisqi bor. Shaxsiyatdagi fisq deganligi o'zi masalan harom xarish yeb yuradi, tortinmaydi harom xarishdan. Aroq qo'yilgan dasturxonni ham o'tib turib o'tib yuraveradi. Yoki shunaqangi to'ylarga ham boraveradi, ma'rakaga ham. Harom xarishdan taqvo qilmaydi. Bu ham posiq deyiladi. Bunaqa odamni ham muftiy ham fatvosi qabul qilinmaydi keyin, ya'ni. Va huwa ya'lamu sidqa nafsi. Agar o'zini o'zi rostgo'yligini bilsa, o'sha mufti o'ziga o'ziga ishlataversin fatvosini deyapti. O'zicha o'zini men to'g'ri qilayapman, lekin birovga bergan fatvosi o'tmaydi uni. Gohida ahli oilasiga nisbatan bilinadi uni posiqligi. Masalan, qizi ayolini hijobga kirgizmaydi. Ha, endi aytishim mumkin, men nima qilay deb. Men nima qilay emas, xotinni taloq qilinadi agar kirmasa. Chunki inson mas'ul, quldan kelmayaptimi ajraladi. Ha, qizim kirmayapti, nima qilay? Haqiqatda kirmasa voz kechilinadi. Endi bari 10 ming deyiladi. Shunaqa inson ahli oilasida agar pisiq bo'lsa-da, erkak kishining ahli oilasida pisiq bo'lishligi uni o'zini ham adolatga putur yetkazadi. Hop, ikkinchisi javdatul qariha. Javdatul qariha degani yaxshi farosat. Qariha deganda yerda ya'ni zehn muftiy odamda oya qizlar va uyg'oqlik bo'lish kerak, sergaklik. Hali uyqusirab nima qilib yuradigan odamdan ham chiqmaydi muftiy odam. Nima deganini bilmaydigan, uyqusirab gapiradigan. Va kasratul isoba va ko'p gaplari to'g'ri chiqish kerak. 100% degan gap emas. Odamlar shuni ham tushunmaydi hozir. Bitta odam gapirsa-da, masalan, 3-4 ta gapi xato chiqib qolsa, bitta gapining ichidan qaysi gapi to'g'ri, qaysi gapi noto'g'ri bilmayapmiz, tamom, endi u bo'lmaydigan odam ekan deydi. Unaqa emas. Kasratul isoba bo'lishi kerak. 100% hech kim to'g'ri topolmaydi. Hatto Davud alayhisalomni o'tdi-ku mana qissasi, Sulaymon alayhisalom bilan. Payg'ambar ham har doim to'g'ri topmagan. Kasro bo'lishi kerak. Ko'p qismi nima bo'ladi? Fatvosini to'g'ri chiqadi. O'sha kifoya. Fala tasihu futyal ghabi wal mughaffal. Ahmoq, g'aflat bosgan odamlarning fatvosi sahih emas deyapti. Aqli kaltaroq deganda g'abi degani. G'aflat bosgan odamlar. Haligi tipsa tibranmas odam ularda-yu g'aflat bosgan deyiladi shunaqa odamlarda. Chunki unga fatvo so'rovchining holatlari maxfi bo'ladi. U unga qiziqi yo'qda, dunyo subosi to'pig'iga kelmaydi. Ha, bo'ladi, ketaver deb qo'yaveradi unga. Va uni g'arazi, uni talbislari unga maxfi qoladi. Haligi nimadir fitnalarda istayotganligini ham bilib turish kerakda muftiy odam, savol so'rayotgan odamni. Qanaqadir bir qing'ir gaplar chiqarmoqchi bo'layotgan bo'ladi uni gapi tagidan. Masalan, aytdim, bittasi chiqib so'rayapti.
Bizga Oyisha onamizni tuhmat bo'lgan qissasini aytib bersangiz deydi. Yomon gap shu savolingni qarayman. Oyisha onamizga tuhmat bo'lgan, to'g'rimi? Shuni boshdan oxirgacha shu Buxoriyda kelgan rivoyatini og'izmay, tomizmay aytib bering deyapti. Shundan bilasizki, Buxoriyda kelgan rivoyati deyapti, bu yaxshigina biladi qissani. Buxoriyda kelgan rivoyat o'tiribdi. Yaxshigina bilib o'tiribdi qissani bu. Boshdan oxirgacha bu qissani aytib bering deyapti. Xo'p, sizning ishingiz shunda aytib berish. Lekin shunda endi e'tiborga qo'yishingiz kerakki, bu odam nimaga buni so'rayapti o'zi? Bilsa. Shuni so'rashingiz kerak. Xo'p, Buxoriyda kelganini bilibsan men. Nimaga? Nima masalani bilmoqchisan sen bundan? Endi bitta nuqtaga urg'u ber, o'shani aniq aytaylik. Bu Oyisha onamizning ifk hodisasi, uzun qissa bu. Bu odamni keyin so'rayotgan masalasidan keyin men o'ylab ko'rib, o'sha Buxoriydagi qissaga o'zim qaytib murojaat qildimda, bu odam bilardim, hizbiy edi. Bu odam bu qissani e'tibor qilib o'qib chiqdim, bu odamga qaysi joydan chiqadi dalil hizblikka? Hizblikka Oyisha onamiz hadisdan. Qarasam, haligi joydan bu odam ishkal chiqarmoqchi. Ya'ni Oyisha onamiz kelgan, haligi sahobiy bilan qolib ketgan safarda, bir o'zi kirib kelgan. Keyin Oyisha onamiz kirib kelganlarida odamlar tuhmat qilgan Oyisha onamizga. Bitta erkak bilan kirib keldi degan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shubhalanib qolganlar. Haligi sahobiy hech narsa qilmaganman degan. Oyisha onamiz o'zi ham nima deyapti? Hech narsa qilmagan. Lekin shubhalanib qolgan, hamma shubhalangan. Shundan dalil olyaptiki, xabar vaqt hujjat emas mana deyapti. Rasululloh olmagan xabar vaqtni mana deyapti. Hujjat emas deyapti. Ana shu narsani chiqarmoqchi mana bu. O'sha dalildan. Endi siz mana shu yerda ana shuni indamay o'tib ketsangiz, bu odam o'ziga dalil chiqarib oladi shundan. Ana shunaqangi talbisatlarni bilish kerak deyapti ya'ni. Nima nayrang qilmoqchi bu? Dalildan foydalanib nima nayrang qilmoqchi ya'ni. Aslida bu masalada nima bo'lgan voqea? Haqiqatdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qabul qilmaganmi? Agar Rasululloh qabul qilmaganda, haqiqatdan sen zoniyasan deyish kerak edi. Qabul qilmagan emas, Rasululloh hayron qolganlar, ajablanganlar, xolos, birinchidan. Ikkinchidan Alloh oyat tushirdimi, shu yerda shunaqa qilib xabar vaqti olmaymiz deganlarni ma'lumot qilib, ya'ni agar mu'minlar bu gapni eshitganda subhanaka hada buhton desa bo'lmasmidi degan u mana. Buhton bu desa, Alloh ma'lumot qilib turibdi-ki oyat tushirib ya'ni. Uchinchidan bu yerda hozir masala xabar vaqt ularning aqidasida aqidaga olinmaydi. Fiqhda olinaveradi deydi o'zlari ham. Hozir Oyisha onamizga bo'lgan ish bu aqidami u fiqhiy masalami zino degan masala. Fiqhiy masala u. Ularni o'zini qoidasiga dalillikka yaramaydi bu o'z qoidasi bo'yicha ham. Chunki ularda aqidagagina olinmaslik kerak xabar vaqt. Bu hadisni bo'yicha hozir nimaga olinmayapti u? Ularni gap bo'yicha fiqhga olinmayapti. Bu ham tushmaydi aslida. O'zlarining dalilligi tushmaydi ya'ni. Shunaqa mutashobihatlarni bilish kerak deyapti-da. Wala yantabihi ila ta'sir al-qara'in wala yatanabbahu ila ta'sir al-qara'in. Nuqangi g'ofil odam bo'lsa, qorinalar ta'siriga e'tibor qilmay qo'yadi odam. Yoki chuqur alomatlarga, ya'ni u g'ofil odam bo'lsa, shu narsalardan g'aflatda qolib ketadi-da, shuning uchun hali notur fatobil qo'yish mumkin deyapti, ya'ni. Assalis. Endi bu narsada hamma ham tushib qoladi haqiqatan. Har qanday muftiy bo'lsin, mana Davud alayhissalom ham tushib qoldi-yu hatto shu masalaga. Hali kelib nima qariga ikkita bolasi ikkalasini bo'rib ketdi ikkita ayolni qissada kattasi dodvoy solganiga kattasiniki devordi-yu Davud alayhissalom Sulaymon alayhissalom tushundida keyin boshqacha hukm qildi bunaqangi odamlarni talbisotiga hamma muftiy ham tushib qoladi gohida hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham aytganlaru men ham bir odamman deganlar eshitaman hukm qilaman birlaring tili birrolik qilib haligi gapga o'tkirlik qilib egallab olishi mumkin deganlar agar lekin kimgaki men birodarimni haqqini uzib bersam unga jahannamni bo'lagini bergan bo'laman xohlasa olsin xohlasa tark qilsin deganlar demak hamma ham tushib qoladi mana odamni haligi gapirishiga sizni haligi og'rib tashlaydida lekin endi bunda iloji boricha harakat qilinadi masalan hadisda aytganlaridek saddidu va qoribu deganlar iloji boricha to'g'rilashishga iloji boricha yaqinlashishga harakat qilinadi haqiqatga ya'ni assalis uchinchisi antakuna lahu niyatun soliha muftini o'zi solih niyati bo'lishi kerak oylik olish uchun muftilik qilmaydida u dinni tarqatish uchun muftilik qiladi chunki shundagina uni kalomida bir nur bo'ladi bo'lmasam johillar ham biladida bu mullalar hamma yoqda yeb yurti deb yuradiku bizda johillar chunki haqiqatdan shundaydi o'sha mullalari haqiqatdan shunday shuning uchun ham mana bu kalomida qadri yo'q uni kalomini eshitsa ertaga eshitganday bo'ladi ya'ni va yakun lahu qabul shundagina fatvo so'rovchilar qabul qiladi uni deyapti fatvosini ixlos bo'lishi kerakda ya'ni va yusaddi qavluhu fi'lahu va so'zi fe'lini tasdiqlasin yolg'onga chiqarmasin ya'ni haligi amali bo'lsin deyapti va min ishtirotil ijtihad fil mufti yana muftidagi ijtihod shartlaridan biri shundan bilinadiki
anna man yukhbiru bima fi kutubil fiqh. Fiqh kitoblardagi gapni xabar qiladigan odam shunchaki unda fiqhda borligi uchun buning ishi fatvo deyilmaydi, deyapti. Yuqoridagi gapda aytyapti. Masalan, fiqh kitobida bor narsa. Siz shuni ochib odamlarga aytib berasiz. Bu fatvo deyilmaydi bu. Shunchaki bu naql deyiladi, boshqa narsa emas. Siz naql qilib beryapsiz. Masalan, siz hozir ochib o'qib beryapsiz. Ibn Taymiya bunaqa degan ekan deb bir narsani siz aytib beryapsiz odamga. Ibn Taymiyaning hukmi deyapsiz. Shunda siz muftilik qilyapsiz deyilmaydi, Ibn Taymiya muftilik qilyapti. Siz nima qilib beryapsiz? Yetkazib beryapsiz, xolos. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan elchi jo'natardilar odamlarga. Elchi borardi, nima qilib beradi? Yetkazib beradi. Shunda u elchi muftilik qilgani yo'q yoki elchi payg'ambarlik qilgani yo'q. Nima qilyapti? Shuni yetkazib beryapti, xolos odamlarga ya'ni. Illa annahu fit tatbiqi ala al-waqi'i la yakun illa mujtahidan kama bayyana. Lekin o'shani voqiyaga tatbiq qilishda albatta bu mujtahid bo'ladi, voqiya jihatdan. Ya'ni voqiya jihatdan mujtahid bo'lish uchun biz nima qilish kerak dedik? Voqiyani o'rganish kerak, xolos. Voqiyani o'rganish kerak, xolos. Masalan, bitta taloq masalasi chiqdi, taloq. Shunda siz taloq haqida aniq xuddi shu hozir sizdan so'rayapti odam taloq masalasini. Uchta o'qiganim, bir taloq bo'ldi, boshqa bo'ldi deb so'rayapti masalan. Siz endi xuddi shunaqa voqiyani bitta kitobda o'qigandingiz. Odamga shu kitobni ochib berib, o'sha narsani o'qib berib, xuddi senga tushadi shu deyolishingiz uchun siz shar'iy ilm tayyor sizga mana. Nima qilish kerak siz? Voqiyada mujtahid bo'lish kerak. Voqiyada mujtahid degani shu odamning holatini o'rganish kerak, xolos. Shunga tushadimi yo'qmi? Ana shu bilan sizni ishingiz keyin joiz bo'ladi, deb. Hazza vaqat takallamna fi shanil iftai va adabi. Biz fatvo berish, uning odoblari va uning masalalari haqida ifta degan risolada bayon qildik. Bima fihi bayan va muqni' inshaalloh ana shu qanoatlik bayonni bayon qildik. Falyurja ilayha man sha, xohlagan kishilar shunga qaytsin, deb. Endi kelasi bo'lib turgan taqlid haqida o'qilinadi. Alloh